Cuma günü tüşten keyin Flul qishlog'ining asosiy ko'chasi tez oquvchi daryoga aylandi. Tomda jon saqlayotgan Nur Ahmad va uning oilasi bir necha daqiqadan so'ng esa uy quladi. Devor qulaganida endi hamma narsani yo'qotdim. Endi hammasi tugadi deb o'yladim. Meni sel olib ketganda, ey Xudo, mening jonimni olgin. Shunday muammolardan xolis bo'laman dedim. Nur bodom daraxtiga ilinib omon qoldi. Uning 10 yoshli qizi Zulayxoni kuchli oqim olib ketdi. Bu yerdan necha kilometr masofada Abdulloh menga qo'porilgan daraxt shoxlariga ilashib qolgan qizni topgan joyini ko'rsatdi. Uning o'g'li qizni qutqarib oldi. Selob bisyo ziyod bo'ldi. Otam va onam sel olib ketadi. U yerga borma deyishdi. Ammo qizga achindim. Bu ishni qila olishimga ishondim. Men uni orqamda ko'tarib uyiga olib keldim. Qiz ko'p jarohat olgandi. Loyga bulg'angan, titroq bosgan, lekin tirik Zulayho endi qarindoshlarining uyida davolanmoqda. Uning otasi uni qutqargan oilani birinchi bor ko'ryapti. And he is in here. Would you like to meet him? Qori Abdulhad jo'rasi, bahrasi, joni jo'ris. Sami Viryon, hamma yaxshi, chishmi, hamma yaxshi. Qizingizni qutqarganlar bilan ko'rishib, o'zingizni qanday his qilyapsiz? Bardimda sana, senmi ta'mirim bud. Menda hozir hech narsa yo'q. Ularga butun dunyoni bersam ham arziydi. Bir qishloqning bir burchida odamlar ham qishloqlarini qutqarish uchun qo'llaridan kelgan ishni qilishdi.